Assalomu alaykum akalar, mana alhamdulillah xudoga shukr bozordan keldik. Bozordan kattalar tashab rizqimizga yarashib qo'yib peshinni o'qib keldik. Allohimga hamd sanolar shukrona olsin. Asrgacha bor bizmiz, xudo Alloh biladi inshaalloh. Akalar mana oq chujoy o'tiribdi, hali ham tushgan yo'q. Inshaalloh peshinni o'qib oldik. Malumcha rasa soladi yo o'yinchi yo o'ynamaydi. To'g'ridan bittasi. Suvdan yana ustiga quyin, sharaplatib oling aka chanq. Suvdan ustiga quyish. Ha, mana quyyapman, suv quyyapman mana. Akalar chanqagan bo'lsa tushadi, xudo xolasi. Be. Ma. Be, o'qare suv tushsin. Suvchamancha tashlayapti o'zini. Rasa o'yinchi kelay turishida. Be, ma. Be. Ana, endi xudo poshsha tushmasa, apa o'lmaymiz. Yaqqo'chi. Be. Ma. Ona yo o'ynaydi. Yo sitara, yo qiyiq, yo baylaq qanotdi. O soat 9 daga qo'ngan, yo 11 larda, ha? Qani shungacha dahshat yapyapman. Be. Tashlaydi xudo xolasi. Endi charchadi ham, chanqabdi ham. Be. Ma. Ye, mayda non sepam. Ma. Be. Ma. Endi tushdi xudo xolasi. İnşallah düşer dedim de. Be. Ma. Be. Be. Ma. Be. Tamam pişik yaptırırken oğlum. Xo'p, 11da kelgan holat ishda 11da kelgandan ba'si. Yo tushdi bilmayapti, yo ko'tarilishi bilmayapti. Hech nima qilgisi kelmayapti. Ovqani. Be. Ertalab ozonda 5da kimdir uchirgan bo'lsa, charchab o'tiribdi-da. Shuna bo'lsa kerak deyapti mana. Be. Ana uni qarang. Shilayapmikan, paypoqlimikan. Oma shilakan shillikka-yu. Şuna yaptı da hani. Be. Su sıktın, don sıktın. Aşık arama yaptı. Pişik ayken de. Orada da pişik ayken. O bari. Ya şu an ki ne? Ha uzak duruyor ya, az yine bir bilgi